Xalqimizda ilm o'rganmoq igna bilan quduq qazishga qiyoslanadi. Kezi kelsa hayot va borliq mohiyati sir asrorlariga bo'ying barobar kitoblarni o'qib ham yetish mushkul. Biroq ilm o'rgatmoq zahmati undan-da mashaqqatli. Zero o'qu qorani farqlay olmaydigan go'dak olimlik rutbasiga yetishi uchun taxlam-taxlam kitoblarni o'qishining o'zi kamlik qiladi. Ustoz bu ishga butun borlig'ini, mehrini baxsh etadi. Dar haqiqat, minglab murg'ak qalblarga oq-u qorani tanitadigan, ezgulik yog'dusini baxsh etadigan, kelajakka tirak nigoh tashlashga o'rgatadigan, yoshlar qalbida ertangi kunga qat'iy ishonch uyg'otadigan, shogirdlari uchun hayotning achchiq-chuchuq sinovlarida doimo yordamga shay turadigan, qoqilsa suyab, yig'ilsa turg'izadigan, yutuqlaridan boladek quvonadigan o'qituvchi va murabbiylar mehnatining o'lchovi, qiyosi yo'q. Bugun kasbidan obro'-e'tibor topayotgan ustozlardan biri Zayniddin Dolimov hayotining 30 yilini bolalarni o'qitish, ularga bilim o'rgatishga sarflagan qahramonimiz filologiya fanlariga ixtisoslashtirilgan Davlat umumta'lim maktabi boshlang'ich sinf o'qituvchisi. Ustozning ta'kidlashicha, pedagoglarga bo'lgan hurmat yildan-yilga oshib bormoqda. Hozir ham aytdim, juda ham xursandman. O'qituvchilarning e'tibori, mavqei, hurmati, ularga nisbatan bo'lgan munosabati hozirgi paytda mana oddiy maktabda ota-onalar orasida ham, ko'cha-ko'yda ham, masalan, o'qituvchiman desangiz, qanday yaxshi. Hozir o'qituvchilarga juda katta e'tibor berilyapti, hurmatlar boshqacha o'syapti, boshqacha ko'rinishda bo'lyapti degan gaplarni eshitib qolasiz. Haqiqatan ham men o'ylaymanki, o'qituvchini hurmati, o'qituvchini obro'si yuqori bo'lishi kerak. Pedagoglar faoliyatiga talab doim bo'lgan. Ular jamiyatning bilimli bo'lishida asosiy tayanch hisoblanadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev ham Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va O'zbek xalqiga qilgan murojaatnomasida ustoz murabbiylar maqomi to'g'risida alohida to'xtalib o'tdi. Qanday og'ir bo'lmasin, agar jamiyatimizda mana shu mahalladan boshlab o'qituvchi, muallimni obro'yini, bu kasbini nufuzini oshirmasak, hech qachon o'zgarish bo'lmaydi. Mana nuroniy oqsoqollarimiz ham berdi o'tiribdi. Biz o'qigan, men o'qigan paytda ham muallimni obro'yi qanday edi? Muallimni, murabbiyni obro'yi qanday edi? Sharoiti qanday edi? O'qituvchilarning maqomini, ularning shani va qadr-qimmatini himoya qilishni konstitutsiyada alohida belgilash zarur deb hisoblayman. Shuningdek, oxirgi yillarda ustoz murabbiylarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash hamda zamonaviy bilimlarni egallashlari uchun sharoit yaratilmoqda. Xususan ta'limda yangi zamonaviy metodikalarni keng joriy etish doirasida UNICEF tashkiloti, Cambridge University Press va Oxford University Press nashriyot uylari hamda Buyuk Britaniya, AQSh, Germaniya, Finlyandiya, Rossiya, Janubiy Koreya kabi mamlakatlarning 21 nafar xalqaro ekspertlari hamda yuzlab mahalliy mutaxassislar tomonidan yangi milliy o'quv dasturi hamda unga 296 nomdagi yangi avlod darsliklari, mashq daftarlari, o'qituvchi metodika kitoblari yaratildi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi bilan birgalikda tashkil etilgan mobil metodik guruhlari tomonidan 978 nafar o'qituvchilar bilimlari diagnostikadan o'tkazilib, yangi metodikalar asosida o'qitildi. Ta'lim olish tamoyili asosida uzluksiz kasbiy ta'lim elektron platformasi orqali 341 ming nafar o'qituvchining malakasi oshirildi. Natijada esa 278 ming nafar pedagog attestatsiyadan o'tkazilib, toifaga ega o'qituvchilar soni 220 mingdan 325 mingga ko'paydi, ya'ni 43.8%dan 64.8%ga oshdi. Qahramonimiz pedagoglarga berilayotgan toifaning ham bilim saviyasini oshirishda, ham moddiy ta'minlashda samarali ekanini qayd etdi. Metodik jihatdan boy bo'lsa, albatta moddiy tomoni ham qoniqtiradi deb o'ylayman. Chunki mana oldin 5 yilda bir maxsus sinovdan o'tardik. Hozirda esa har 6 oyda bir, har 1 yilda bir o'qituvchi bilimini oshirib, toifasini oshirishi mumkin. Hech kimga sir emas, bugungi kunda faqat yuksak bilimli, zamonaviy, mustaqil fikrlaydigan, intellektual rivojlangan va amaliy kasb hunarlarga ega bo'lgan yoshlargina buyuk kelajakni ta'minlashi mumkin. Ana shunda yetuk mutaxassis yoshlarni esa oddiy muallimlar tarbiyalaydi.